Gapirib qo'yay. Ha. Bir, ikki, uch, boshladikmi? Gulnoraxon, Birinchi qalaysiz, kamera. qizim? Tuzukmisiz? Sog' salomat, yaxshi ishlayapsizmi? Ha, hojini hech ham biz zeriktirgani qo'ymadik. Choyini ichqizdik, yotqizib olib, ухаживать qildik. Bexavotir ishlayvering, hammamiz shatdamiz. Ha, tovaringizni ham ko'ramiz desak, olib ketib qolishibdi. Sizni ro'zi bozoringizni ko'pgina xaridoringizni bersin, yana borib olib kelavering ko'pgina. Xavotir olmang hojidan. O'sha kuni o'shancha man tezda aytdimki, qizlar, kelib ko'rib olinglar, xafa bo'lmanglar. Plaj to'g'ri kelarmidi bizga? Hay, zo'r, plashini rosa talamon qilishdi. Plajlardan hammamiz kiyib ketamiz, yo'qsizda mana endi Gulnoraxon. Vaya. Plajga Mayli, bergan. Yana boradi. Mana Sohiba opang, Sanobarxon, Hafiza opang. Birimiz somsa qildik, birimiz mont Ha. qildik, qildik. Berib Xurshida qildik. Odinaxon, Matluba opam, qolganlar endi ularni yumushlari bor ekan, kelisholmabdi. Salomlarini olib Ha, salomlar, rahmat, qizlar. Tan jonlaring sog' bo'lsin. Mani yo'qlasizlar, Alloh sizlarni yo'qlasin. Siz ham kasal bo'lmang, bo'ldi endi. Qadringizni bildirmoqchimisiz? Bilib bo'ldik. Chiqavering ishga, bo'ldi. Xudo xohlasa. Yomon erkaladingiz siz. Bo'ldi. Asta ayting. Kasal Mayli, bo'lmang boshqa sog' hoji. bo'ling. Rahmat. Biz yetim qo'zi bo'lib qoldik. Aya, nima bo'lyapsiz Rosayam. Hammani o'ziga O'zim yarasha o'zim o'rni kayfiyatimni borda. ko'taryapman. Yaxshi. Rahmat kelganlaring uchun, rahmat, qizlar. Endi bu грыжа o'lgur shunaqa ekanda, doktor endi nima, turmang dedi-da. 10 kun turmang. Harakatlanmang. Dedi, shunaqa dedi. O'shanga O'zi endi ehtiyot qiling. mayli. Rahmat, O'zingizni sog' o'zingiz bo'ling. yaxshi ko'ring. Rahmat, sog' bo'ling. Yo'q, qaytadan ayting endi, ha. Nima dedingiz? Sen yetim emassan, uxla jigarim. Yetimbassiz, hammamiz billamiz. To'g'ri. Ha, rahmat, Birga yetimmiz. Tanjonlar. Billa yetimiz hammamiz. Hamkorlar. Hamkorlar. Haligi kim edi? Shu man ham bitta nimani xato qilibman, shu bonti somsalarni olib kelganlaringda olishim kerak ekan. Mana o'ram qo'lga qolgan. Ha, monti somsalarni olib kelishibdi, o'ramalarni olib kelishibdi. Tingla jigarim. Tinchlan jigarim. Tinchlan jigarim. Mana shunaqa aytdi endi boshi oxiri. Ha. Nima dey, mehribon vataning onang, onangdek mehribon vataning onang. Rahmat, Tashadi qizlar. yangi ashulalar ham nimani. Qaysi hozir aytdik? Hali tog'orada zog'orani ashulasini qilib yubordik. Ha, Tog'ora, Ha, tog'orada zog'ora, zog'orani yopolmay, dog'da choli kapir ovora. Toshida tog'ora, tog'orada zog'ora, zog'orani yopolmay, dog'da choli kapir ovora. Umuman yangi ashulamiz shu. Ketaman deydi, ketkizgani qo'ymayman. Yashaylar. Yorim ketaman deydi, ketkizgani qo'ymayman. Ha, yo'llariga chim bosib, dog'da o'tkazgani qo'ymayman. Yo'llariga chim bosib, dog'da o'tkazgani qo'ymayman. Ketsang ketaver yorim, Ketsang nima parvoyim? Bu jonim omon bo'lsa, dog'da yana bitta sevganim. Bu jonim omon bo'lsa, dog'da yana bitta sevganim. Cholim, nima? Nima, yangi so'zini ham qo'shdi, yana bitta guruh nima qo'shib qo'ydi. Cholim mana ketmoqdaman. Yo'q. Cholim. Ana. Mana, mana shuni YouTube'ga qo'yib yuboraymi? Ha, qo'yavering. To'xtang, topib oling. Mana, azizlar, Sumkamda turibdi, anavi daftar. Dugonalar nimada biz? Man sumkamda turibdi. Ham suhbatda biz. Mana ko'rgani kelishibdi. Manga ashula aytib berishyapti mana. Kayfiyatda. Kelmoqda, tashlab ohista qadam. Ha, agar menga boqmasang, doda rosa qiladi alam. Agar menga boqmasang, doda rosa qiladi alam. Tog' boshida tog'ora, tog'orada zog'ora, zog'orani yopolmay, doda choli kampir ovora. Zog'orani yopolmay, doda choli kampir ovora. Ha. Choli kampir ovora. Ey, yashanglar, zo'r, zo'r mana. Bugun mana shu qo'shiqni qo'l urdik. Yangilik endi biz uchun. Zo'r chiqdi. Xudo xohlasa, yana ikkinchi ashulamiz ham bor. Bor. Uni ham aytdik. Uni ham aytib. Qani, ha, bular bugun repetitsiya qilishgan. Ko'zim qalma. Ko'zingiz qayerda edi? O'sha mana. Hozir. Maniki ham bor o'sha yerda. Yo'q, mana. Ko'zim O, tepadagi Hafizaxon ana. Yaqinroq keling. Uyat. Ana dasturxonda olib qo'yinglar. Yo'q, o dasturxonda olib qo'yinglar. Unaqa demang, o'zi ojoqdan ayollarni ustiga bor. O'tinglar. Sizlar ham chiqing. Man yotibman. Biz joylashganmiz. Aytdim. Chapechiklar aytib turamiz. Bolam. Hoji Akbar, keldingmi? Aylanib ketay, boringga shukr. O'zim o'rgilay, bolajonim. Sog'misan? O'qishlaring yaxshimi, bolam? Aylanib ketay. Yaxshi o'qib oldingmi? Qalaysiz? Katta bola bo'lyapsizmi? Keldingmi, Hoji Akbar? Ha, bu maktabda edi. Nechisini? Oy shahrim qizlari, oy sulu qizlar. Tim qora qoshlari, naq sulu qizlar. Oy shahrim qizlari, oy sulu qizlar. Tim qora qoshlari, naq sulu qizlar. Muhayyo Surayyo, Ra'no muqaddas. Ko'zimni yashnatib kiyibsan atlas. Muhayyo Surayyo, Ra'no muqaddas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Ay, yashanglar, yashanglar. Qoyilman dedingiz bo'ylaringizga, rost aytsam ketdim ko'ylagingizga. Qoyilman dedingiz bo'ylaringizga, rost aytsam besh ketdim ko'ylagingizga. Atlas bu eskidan qolgan matodir, u bizdek suluvlar uchun atodir. Atlas bu eskidan qolgan matodir, u bizdek suluvlar uchun atodir. Oy shahrim qizlari, oy sulu qizlar. Tim qora qoshlari, naq sulu qizlar. Oy shahrim qizlari, oy sulu qizlar. Tim qora qoshlari, naq sulu qizlar. Hayyo Surayyo, Ra'no muqaddas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Muhayyo Surayyo, Ra'no muqaddas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Farg'onam gavhari, oy sulu qizlar. Qora qoshlari, naq sulu qizlar. Farg'onam gavhari, oy sulu qizlar. Qora qoshlari, naq sulu qizlar. Muhayyo Surayyo, Ra'no muqaddas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Muhayyo Surayyo, Ra'no muqaddas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Ko'zimni yashnatib kiyibsiz atlas. Mana azizlar, bular Qoldi deng. kelib qoldi qo'shiqlari. Yo'q, kasal ko'rgani kelishga mana man yotibman. Bular mani zerikmasin, bu zerikib qoldi, hojim yotaverib bir haftadan beri deyishib, mana qo'shiqlarni aytib berishyapti. Onam Oshni damladi, yedirgani qo'ymadi. Onam oshni damladi, yedirgani qo'ymadi. Yoshlikdan armonim shu, o'ynagani qo'ymadi. Yoshlikdan armonim shu, o'ynagani qo'ymadi. Shu bolaga tegaman jonim, shudir mani armonim. Shu bolaga tegaman jonim, shudir mani. Yashanglar, yashanglar. Ya Azzoha, manda rosa chiroyli chiqadi, lekin man eshitganda boshqacha. Ya bitta cholni chiroyli chiqdi menim. Yo, yaxshi, yaxshi. Biz pur qilib Ya haligimiz Yo'q, o'zi biz chiroyli aytamiz. Odamlar qulog'iga biz boshqacha. Telefondan qulog'iga boshqacha eshitiladi, aynan. Yo'q, ancha qulog'i. Endi qizlar repetitsiya qilinaversa, Chiroyli chiqadi. qo'shiq borgan sari ochiladi. Bitta qo'shiqda vaqti kelsa shu katta san'atkorlar ham bir oy necha marta repetitsiya qilishadi. Ha, shuda sizlar endi gap yo'q, sizlar endi. Rahmat, jonlaring. Mana azizlar, mani ha zerikmasin, ha, bular mana ko'ryapsizlar, qo'shiqlar boshlandi. Ko'chamizni boshida qator bodamlar, qator bodamlar. Sevganimga bermadilar ota onamlar, ota onamlar. Sevganimga berganida ota onamlar, ota onamlar. Yuragimda qolmas edi dardi alamlar, dardi alamlar. Doirachi. Sevganimga berganida ota onamlar, ota onamlar. Yuragimda qolmas edi dardi alamlar, dardi alamlar. Ko'cha tor ko'cha, har kim o'tadi yo, har kim o'tadi. Har o'tganda signalini chalib o'tadi yo, chalib o'tadi. Orqasidan qarasam o'zimni yorim, o'zimni yorim. Atir gulni bargida yo titraydi jonim, titraydi jonim. Orqasidan qarasam o'zimni yorim, o'zimni yorim. Atir gulni bargida yo titraydi jonim, titraydi jonim. Shohimardon soyalarga soldim imorat, soldim imorat. Birovni yorini oldim omonat, oldim omonat. Birovni yorini olib omonat, olib omonat. O'ynamadim, kulmadim, bo'ldim hijolat, bo'ldim hijolat. Birovni yorini olib omonat, olib omonat. O'ynamadim, kulmadim, bo'ldim hijolat, bo'ldim hijolat. Bo'ldim hijolat, bo'ldim hijolat. Bo'ldim hijolat, bo'ldim hijolat. Qani kaftang 50-50. Yashanglar, yashanglar. Rosa ayttirdik. Mana qizlar, jonlaring sog' bo'lsin. Biz bekordan chiroyli bo'lib ko'rinyapmiz. Azizlar, mana dugonalarim Farg'ona gavhari qizlar mana xabar olgani kelishibdi. Endi man bel grijasi bilan jicha mazam bo'lmadi. Endi shu o'rnimdan turmasligim kerak ekan. Yotibman mana erkalab divanda, ukollarimni olyapman. Belimga ham ukol, mana shuncha ukol qiladi, joni chiqib ketay deydida. Shifo bersin. Duo qivoring endi, hoji, endi. Ha. Ha. Ilahi amin. Rabbil alamin. Ilohi amin. Allohim tani sihat omon boyligini bersin, hamisha xursandchilik bo'lsin. Alloh ikki dunyo yuzimizni yorug' qilsin. Jamiki bemorlarga shifo bersin, shularni qatorida menga ham shifo bersin. Hech kim kasal bo'lmasin. Amin. O'ynab kulib yurishlik nasibimiz aylasin. Musofirda yurgan, o'zga yurtda yurgan, uzoqdagi yaqinlarimizni Alloh o'z panohida asrab, yomon ko'zlar, bemahal o'limidan, quruq tuhmatidan, turli tuman musibatlardan, o't balosidan, suv balosidan yagona Alloh nuri panoh aylasin. Sizlarni ham safarlaring bexatar bo'lsin, beshikasgina makonlaring. Yaxshi. Allohu akbar. Tezroq ona bo'lib, yana o'zingizni maqomingizga chiqib oling. Bizni yetim qo'ymang. Sizga shifo tilaymiz. Alloh sizga. Tezroq shifo bersin, qatorimizga qo'shiling. O'sha ona tovuqligingizni qilib yuring. Biz yetimligimizni his qilmaylik. Qadrdonlar, mana Farg'ona Gavharini qizlari baxt topganlari kelishibdi, rahmat. Tan jonlari sog' bo'lsin. Ho, hassani olib qo'y. Shu hassam. Hoji Akbar qilib bergan hassa. Tan jonlari sog' bo'lsin, kelib ketishdi. Mana chiroyli nimalarni qilishib, somsalarni qilishibdi. Mana somsasini o'zingga yarashasini istaymi, o'rama montilarni olib kelishibdi. Tan jonlari sog' bo'lsin. Xo'p, duo qilinglar mani ham, Olloh dardimga shifo bersin. Hech bunaqa yotmagan edim, chunki turish mumkin emas deyaptida. O'shaning uchun yotib olib, turib съёмка qildim. Endi o'sha qo'ygan съёмка larimda kamchilik bo'lsa, uzr. Duoda bo'linglar. Bu грыжа ham yomon narsa ekan. Sog' bo'linglar.